Assalomu alaykum, akalar, ukalar, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, mana bugun съёмка larimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Shohiydon mol qo'y bozoridan olib boryapmiz, akalar. Bu yerdagi narx navolar bilan qo'ldan kelgancha sizlarga yoritib beramiz, Xudo xohlasa. Xo'p, mehnatimizni qadrlab, bittadan layk, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Akalar, mana bo'lmasam съёмка larimizni biz boshladik. Qo'ldan kelganicha sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda qo'chqorlar, bo'g'oz qo'ylar, hammasini qo'ldan kelganicha съёмка qilib beramiz. Mana bu sariq qo'ylarni bozori chaqqon bo'lyapti. Mana shu sariq qo'ylardan boshlaymiz, mana, akalar. Juda chiroyli qo'ylar ekan. Akalar, bittadan layk bosib qo'yasizlar, akalar, mehnat qadrlab. Sizlar uchun mana biz xizmatdamiz. Mana bir qator qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz. Keyin narxlarni so'raymiz. Do'stim, bu qo'ylar sizdanmi? Assalomu alaykum. Aka, bizdan. Keling, aka, Murodjon aka. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshimi? Bu qo'ylar Qirg'izistondan kelgan ekan, a? Sirg'alari bor. Qirg'iziston qo'ylari ekan, mana. Arashanga gibrid varianti. Mana Arashanga gibrid varianti ekan. Xudo xohlasa, bular hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi. Atrofidagi qo'zilar. Hammasi qo'zi. Bular qanchadan deyapsiz bularni? Qanday olishga? Оптом ga 5 milliondan deyapmiz. Оптом ga 5 milliondan hammasi. Hammasi olsa 5 million. Bu yerda son nechta? Yetkazib beramiz. 27 ta. 27 bosh ekan bu yerda, akalar. Zo'rlari bor, xudo xohlasa, oq yuz, qulog'i uzun zo'rlari bor. Доставка larimiz qayergacha? Dastlab O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Xotirjam telefon qilishaveradi, aloqa chiqishaveradi. Telefon nomerlar qoldiramiz. 95lik 95lik 030 030 10 20. 10 20 ekan. Qo'ylarda zo'rlari bor. Mana ko'rsating qo'ylardan. Mana, akalar. Juda chiroyli. Qo'noslari ham. Bularda bo'ylari taxminan necha chiqadi bularni? 75 dan 80 gacha. 75 dan 80 gacha bo'ylar. Shu o'rta hada qo'zilar. 5 million. Mana, akalar. 75 dan 80 gacha chiqar ekan. To'qalarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Chiroyli, chiroyli, chiroyli qo'ylar ekan. Yuzlar oq, oq yuz. Bu ishqibozlarga mana yaxshi variant, akalar. Eskan aka. Bor ekan. Bering. Mana, akalar. To'qalar ko'rsatamiz. Mana, akalar, bemalol ko'rasizlar. Kelib ko'ramiz deyishsa, aloqasi tashlab berasiz. Aka, tashlab beramiz, aka, xotirjam kelib ko'rishaveradi. Men qarang, hozir siz оптом aytdingiz, bitta ikkita olaman deyishsa qanchadan berasiz unda? Bir ikkita, uchta olib 100 ming plusi bo'ladi, tanlab olish. Ha, плюс минус bo'ladi. Qanchadan bo'ladi misol? Bitta ikkita olaman deyishsa, tanlab olish kerak, bitta ikkita. 52 dan chiqarib beraveraman. 52 dan. Mana, akalar, bemalol. Bitta ikkita bo'lsa 52 dan tanlab olavergansizlar shu olishni. Aka, zo'rlari kelgan qo'ydi. Qo'ylarni ichida ha, yomon yo'q ekan bularda. Mana. Boshlari juda chiroyli. Mana, akalar. Juda chiroyli. Bemalol şeyda. Mana. Dumba boshlari juda chiroyli. Akalar, mana bu yerda qo'chqorlar qorasidan bor ekan. Uka, bu qo'ylar sizdanmi? Mana qo'ylarni bu qadar ko'rsatamiz hozir. Keyin narxlari boshqalarni. Bularni bo'ylari qanaqa ekan bularni taxminan? 75 плюс. 75 плюс ekan bularni bo'ylari. Hammasi qo'zi bular, a? Qo'zi, aka. Bular qo'zi ekan. 7 ta shagi bor. 7 ta shagi bor ekan. Necha bosh bu yerda? Böyle 20 ta. 20 ta. Bir пачка. 20 ta bir пачка ekan. Akalar, ukalar, mana bemalol ko'rasizlar. Kim yo'qsa, xolos hozir telefon nomerini qoldiramiz. Bular qanchadan deyapsiz? 4,5 dan beraman. 4,5 dan. Hammasi. Qo'yi suyuqi 4,5 dan. Ozgina tushib ham beraman bular. Xayri bor. Доставка larimiz qayergacha? Samarqand. Доставка lar Samarqandgacha ekan. 4,5 million so'mdan ekan. Uy Andijonda bo'lsa, Aha. Samarqandda aylantirib kelib desa ham shuni qo'ylaydi. Boshqa chiqarib Samarqandda aylantirib kelib uyga tashlab. Mana akalar. Bemalol ko'rasizlar. Xohlasa. Mana yaxshi variantlari. Telefon nomerlar qoldiramiz. 88. 88lik 687 687 03 03 13 raqami. 13 a? 03 13. Mana akalar, bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Kimga yoqsa, chiroyli chiroyli qo'ylar ekan. Qoralar, qora variant. Nima boshlari juda chiroyli. Mana. Xudo xohlasa. Telefon qilib bitta ikkita olishsa qanaqa bo'ladi? Ha, kelishaveramiz. Kelishaverasizmi? Yo'q, misol shu telefonga aytib qo'ysangiz, shunga qarab telefon qilishadi-da. Kelishaversa aka, kelishtirib beraman. Bo'ldi, mana akalar, bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Bitmaydi, qashni o'zi yo'q. Ishlarni bitirib berishasiz, a? Bitirib berasizlar. Mana akalar, bemalol qo'ylardi. Juda chiroyli qo'ylar ekan. Agar mana bu yerda juda yosh varianti bor ekan, o'ta yosh. Farruxbek, Aka, ko'ring aka, ular zo'ridan keldi. Bu qo'ylar xudo xohlasa Sovliq. Sovliq ekan, a? O'z sovliqlar. Nechi puldan deyapsiz ularni? Ularni 33 dan deyapmiz, 6 million qilib turishibdi. Jupini. Jupini. Bu soni cheklanmagan. Dastavkalarimiz bormi? Dastavkalar O'zbekiston bo'ylab bor. Bor, a? Toshkentgacha bepul dastavka. Toshkentgacha bepul ekan. Mana akalar. Sifat qarab, qo'chqarmi deyapti ko'rganlar buni. Badani miqdor. Mana bir jup ekan akalar. Ikki dona mana. Qulog'i Bu tomondan ko'rsat. Qulog'ishlari. Qanchaga ketaveradi bu endi? Bo'ladagani. Bo'ladigani 63 ga ketaveradi. 63 ga ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab bor. Telefon nomerlar qoldiramiz. 97lik 97lik 052 052 67 67 67. 67. Mana akalar, qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. Soni ko'p buni. Soni ko'p a? Telefon qilishaveradi bemalol. Ishlarni bitib beraverasiz bemalol. Ha, telefon odamni ishi bitadi. Xudo xohlasa mana akalar, bundan yana ko'p ekan uyda. Telefon qilgan odamni ishlarni bitib berishaverar ekan. Bundan kattalari ham bor a uyda? Ha, kattalari bor, Bundan kattalari- sariqlari bor, qoralari bor. Sariq, qora hammasidan bor ekan akalar. Mana juda yosh variant. Akalar, ukalar, mana yana juda yosh varianti mana qo'zichoqlar ekan. Aka, bu qo'ylar sizdanmi? Ha, bizda. Bular qo'chqormi, sovliqmi? Bular monos qo'chqor, monos sovliq. Ha, bitta qo'chqor, bitta sovliq Ha, ekan. bitta qo'chqor, bitta sovliq. Qanchadan deyapsiz ularni? Bularni 1 million 600 mingga beraman ikkovini. 1 million 600 mingga? Ha, 1 million 600 mingga mana ikkovi. Dastavkalarimiz bormi? Bor dastavkasi. Dastavka qayergacha? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ekan. Telefon nomerlar qoldiramiz. Telefon nomer 95lik 95lik 154 154 16 90. 16 90 ekan. Akalar, yo'q qillar. Kimga yoqsa aloqa chiqib ko'rasizlar mana. Juda yosh variant. Qo'zichoqlar ekan. Mana, chiroyli. Bitta qo'chqor, bitta sovliq ekan. Hozir kelgan. Qandan bir ko'rsatamiz. Do'st, bu qo'ylar sizdanmi? Shunda aka ko'raver. Qo'chqormi bular? Ikkalasi ham qo'chqor aka. Hammasi qo'chqor a? Ikkalasi ham qo'chqor. O'rtalasi ham qo'chqor ekan. Qachon deyapsiz ularni? Bular savdosini aytaymi yo narxini aytaymi? Narxini ayting. 4.5 dan kam. 4.5 dan. Qancha qilishadi bular? 37 dan. 37 dan qilishadi ekan. Oyoq suvi yo'q mana. Mana akalar. Dastavkalarimiz bormi? Dastavkalarimiz bor aka. Dastavkalarimiz qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor ekan. Qo'chqor ekan. Telefon nomerlar qoldiramiz. 93lik 93lik 984 984 44 47. 44 47. Akalar, kimga qiziq bo'lsa, vodiy bo'ylab dastavkalar bor ekan. Mana. Chiroyli qo'ylar ekan. Dehqondan. Bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa yetkazib berish. Ishlari hamma yo'g'i joyida. Yem ishlariga javob berasizlar bir hafta. Bir hafta garantiyasi. Bir hafta garantiyasi bor ekan akalar. Mana akalar, bemalol ko'rasizlar. Mana. Chiroyli qo'ylar ekan, hammasi yosh ekan. Mana akalar. Xudo xohlasa, endi qog'oz variantlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana akalar. Akalar, bu ko'rasizlarmi? Akalar, mana. Xudo xohlasa bu g'azam ular. Naqd bo'ladigan hammasi. Hammasi naqd bo'ladi. Bitta tuqqani bor. Bitta tuqqan. Qorani bolasi ekan a? Mana qo'li naqd bo'ladigan bor. Mana akalar. Bo'g'ozi bor ekan. Naq bo'g'ozi. Bo'g'ozlari osilib yotibdi mana. Bular naqd уже bir hafta bo'ladi. Bir hafta qo'ygan ekan. 20 dan 20 dan osib bir haftada mana bola beradi. Mana. Bemalol mana rost. Naqd bo'g'ozlari ekan. Bularda kishilar nechtadan? Hammasi 3-qoringa bor. 3-qoringa bo'g'oz hammasi. Ham 3-qoringa. 3-qoringa bo'g'oz ekan. Narxini qanchadan deyapsiz bularni? Mana sariq bilan o'rtadagi kichkina qora 8 milliondan, narigi ikkitasi 12 milliondan kam bor. Yana bola ham 12 million kam bor. Yana bola ham 12 million kam bor ekan. Dastlabkilarimiz qayergacha? Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Xo'p, aytgan narxingizdan tushib berasizmi? Xayri bormi axir? Xayrisi bor. Xayri bor. Telefon xayrisi bor. Telefon nomeri qoldiramiz. 97lik 97lik 900 900 00 00 37. 37. Akalar, ukalar, kimga yoqsa mana bemalol aloqa chiqarasizlar. Xayri bor ekan aytgan narxlardan. Xudo xohlasa bir haftada tug'adigan qo'ylar ham bor ekan bularning ichida. Mana akalar. Yillar. Naq bo'g'ozlar. Mana bitta bolasi bilan ekan. Mana akalar. Kimga yoqsa aloqa chiqarasizlar. Mana akalar. Yana naq bo'g'ozlaridan ikki bosh mana. Assalomu alaykum. Aka, ukalar sizdanmi? Bo'g'oz, ha? Xudo xohlasa. Yillari. Yillari mana osilib yotibdi. O'rinlar tomondan keyin. Bular tishlar nechtadan? 8ta 6ta. 8ta 6ta. Qancha deyapsiz bularni? 8dan kam. 8dan kam bor. Bozor qancha qildi bularni? 13 8 7 6 8. 7 6 8 qildi. Mana akalar. Dastlabkilarimiz bormi? Yo'q, 9 yarimga. Men sizni otingiz aytgan o'shalar. Qora tomondan. Mana ko'chada chiroyli ekan. Buni ko'rasizlar. Aka, dastlabkilarimiz bormi? Ha, bor. Dastlabkilarimiz qayergacha? Toshkentgacha. Toshkentgacha ekan. Telefon nomerlar qoldiramiz. 93lik 93lik 673 673 69 37. 69 37. Bemalol aloqa chiqarasizlar, kim yoqsa. Toshkentgacha. Ikkita qoldimi, Hamza aka? Akalar, mana yosh variantlarda mana ko'rsatib o'tamiz sizlarga bozor so'ngida. Nurjon, yosh qo'zilar ekan bular hammasi. Sariq qo'zilar, yosh qo'zilar. Yosh qo'zilar ekan. Chiroyli, chiroyli. Bular qanchadan deyapsiz endi? Bular 4 milliondan kam bor deyapti hozir. 4 milliondan kami bor. Dastlabkilarimiz bor, a? Bir joyga olsa hammasini 3 million 700 mingdan yetkazib olib borib beraveradi. 3 million 700 mingdan. Dastlabkilarimiz qayergacha? Ketaveradi, Toshkentgacha ketaveradi. Toshkentgacha ekan. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha ekan dastlabkilarimiz. Undan buyog'ini kelishilar ekan. Chiroyli chiroyli mana. Qora variantlarida mana. Mana. Telefon nomerlar qoldiramiz. 88 88lik 198 198 22 23. 22 23. Kimga yoqsa aloqa chiqaverasizlar. Mana vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastlabkasi bесплатно ekan. Xayrlari bor mana. Aytilgan narxdan ham xayrli qilib beradilar agar telefon qilsalar, hammasini bir joyga olsangiz mana. Bir joyga olsalang mana. Xudo xohlasa mana chiroyli chiroyli variantlar yaxshi. Mana akalar, mana shu qo'yni shu bugun o'zim bozordan oldim. Juda chiroyli variantlari mana. Ikkalasi ham qo'chqor. Qo'zi bular. Xo'p, ozgina foydasini bersalaring, shuni sotib yuboraman. Bozorda menga ham hol kelib qoldi shu qo'ylar. Mana chiroyli. O'zimni qo'shnimdan oldim shuni. Yemlangan qo'y. Xo'p, bu qo'ylar hali qo'zi, bir 10 oylik atrofida bo'lsa kerak. Deydi shunaqa. Bo'ylari 75 dan 80 gacha. 80 ga ham orasida 75 bo'y. 75 plus. Mana. Mana buniki 80 ekan. Buniki 75 dan jicha balandroq. Shunaqa. Hozir o'lchadim. Mana metr. Olaverasizlar akalar, mana kimga qiziq bo'lsa, bizlar nomerlarga telefon qo'yaverasizlar. Nomerlarni qoldiraman. 6 million deyapman. 6 milliondan har bittasiga xayri bor, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, kimga yoqsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beraman o'zim. Mana chiroyli. Semiz qo'y, yemlangan qo'y. Ikkalasi ham yemlangan. Bir joyda qo'yi. Suzishib boshqa nima qilmaydi. Puchma emas, boshqa emas. Yeb ichishga bir hafta garantiya, yemasa ichmasa o'zimga ham qaytib olaman. Mana orqa boshlari. Nimalari anaqa osilib ketmagan. Chiroyli qo'ylar. Kim yoqsa aloqa chiqarasizlar. Juda chiroyli qo'ylar. Mana o'z bellaridan ko'rinib turibdi. Qo'y semizligi. Olib tashlab qo'yinglar akalar. Yaxshi variant mana. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Xudo xohlasa pulni yo'lda qilib, xayrini qilib kelishib qolsak yetkazib beraman. Yetkazgan otlarga akalar rozi bo'lasizlar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Hammamizni ham uyimizda shunaqa qo'ylardan yuzta boqish hammamizga nasib qilsin. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar do'stlar.